Hürmetli vatandaşlar, bugünkü leksiyemizni başlaymiz. Leksiyada sizni hozir Washingtondan so'zlaymiz. O'tganda yana bir so'z degan leksiyani 2 qatim ma'ndirib qo'yibdiman. Bu mening savalligimmi yoki kameraning savalligimi buni bilolmay qoldim. Shuning bilan bu hodisa 2 qatim yuz berdi. Meni kechiringlar vatandaşlarım. Bundan keyin diqqat qilaman. Endi bugun so'zlaydigan leksiyamiz Çavuşen yadro qurolları tehdidini harbiy yo'l bilan hal qilinsa, Prezident Trumpning tarixda mangu maqoladi. Mavzuliq maqola 3-oyning 23 kuni Jungoga nazar to'rbeti e'lon qilindi. Bu maqolaning avtori Chimpokong. Shundaqli bu Amerika Ovoz radiosi munozara bo'limi munozara programmasining aktiv ishtirokchilaridan biri. Shundaqli bu kishi Uyg'urlarning mustaqilligini qo'llaydigan birdan-bir Hanzu kishi. Şuna bu kişini himoya qilish va qo'llash, uning nazariyalariga e'tibor berish siz bizdan burchimiz deb o'ylayman. Chimpokong maqolani mundaq boshladi. 3-oyning o'rtalarida Amerikada qurilgan hukumatning 3-oyning o'rtalarida Amerikada yangi qurilgan hukumatning 3-oyning o'rtalarida davlat ishlar kotibi Rex Tillerson Osiyodagi 3 davlatni ziyorat qildi. En ahırkı bekat Beijing. O Beijing'de Reis Xi Jinping Tashqi ishlar ministri Wang Yi Davlat Mahkamasining a'zosi Yang Jiechi qatorliqlar bilan ko'rishdi. Tashqi dunyoga tarqatilgan ko'rinishga oid suratlarda Reis Xi Jinping Rex Tillerson bilan qo'l elishib ko'rishgan chog'dagi qiyofati, kayfiyati ochiq bo'ldi. Ko'rishdan bir hafta burun ochilgan qurultayda Xi Jinping qopig'ini turib olgan edi. Bu qatam qarasak, u kulaylaydi ekan deydi Chimpokong efendi. Ko'rishni Jungoning matbuotlari mundaq tasvirladi deydi. Umidvorlik ro'y urg'ab ko'pchilik. Rex Tillerson bu qatam muloyim suhbatda bo'ldi. Amerika taraf Jungo Amerika munosabati ko'ngil bildi. Jungo tarafning to'qinishmaslik, qarshilashmaslik, o'zaro hurmat qilish, hamkorlashib o'rtaq g'alaba qilish tashabbusiga Amerika taraf qo'shildi. Amerika Jungo rahbarlarining ko'rishishiga yo'l tuzlandi. Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Mahkamasining bayonotchisi oxirida ta'kidlab, bizning bir Jungo siyosatimizga amal qiladiganligini bildirdi. Jungo yana 100 obro'yliq bo'ldi. Va kaza deb Jungo matbuotlari yuqorida xabar qildi. Jungoning fuqarolari qartilgan Jungoning tashviqotida diplomatiya sohasida yana bir qatim g'alaba qilgan bo'ldi va shunday hisoblandi. Amerika Jungoga yumshab ketdi deyildi. Amerika matbuotlarining xabari mundaq bo'ldi. Endi buni diqqat qilaylik. İki tarafni o'z ichiga oldi. Oshkor so'rinda dedi Amerika matbuotlari davlat ishlar kotibi Tillersonning Jungo rahbarlariga pozitsiyasi muloyim bo'ldi. So'zlari adablik bo'ldi. Jungoliklarga yetarlik yuz xatir qildi deb tasvirlagan bo'lsa, Amerika matbuotlari hamda xususiy paranglashgan so'rinda davlat ishlar kotibi Tillerson Jungo rahbarlariga qattiq bosim ishlatdi. Ularning Çavuşenni tizginlashini talab qildi. Bo'libmi Jungo shirkatlarining faoliyat doirasini cheklab, u shirkatlarning Çavuşen bilan qonunsiz savdo qilishini to'sib qilishni Jungo hukumatidan talab qildi va Jungo hukumatiga bosim qilib ishlatdi dedi. Tashqi dunyoda kishilar shunga diqqat qildiki, Beijingda ishni taqab qo'yib, davlat ishlar kotibi Tillerson Reis Xi Jinpingga nimalarni dedi. Tashqi dunyoda shunga qiziq dedi. Prezident Trump hukumati borgan sari Çavuşen yadro qurollari masalasini qurol kuchi bilan hal qilishga erishga boshladi. Amerika Jungo munosabatini qutqizib olishni o'ylashib Reis Xi Jinping en ahir mundaq qilishga, ya'ni qurol kuchi bilan Çavuşen yadro proposisini bir taraf qilishga sukut qilishi mumkin. Demek bir yerda Amerika bilan Jungoning munosabatini ko'zda tutib da'vatida Chimpokong. Ya'ni Kompartiya Amerika bilan hamkorlashib, iqtisod va diplomatik vositalarni qo'llanib, masala hal qilishni sinab beqishi. Agar qisqa muddat ichida hal qilishga bo'lmasa, Amerika Kim Jong Unni yo'qotishi mumkin.
Jungo'nun zuvanı hesaplangan yer şehir vaqt gizli baş maqal ilan qilib, Jungo tarafdan Amerika tarafga murassa qilganligini isbotladı. Jungo tarafdan Amerika tarafga murassa qilganligini isbotladı. Baş maqalıga Çavuşan yadro qurallari masalasini hal qilishga ko'p vaqt qolmadi deb mavzu qo'ydi. Reis Xi Jinpingning Kim Jong Undan voz kechadiganligini shu orqali bishorat bilan kishilarga uqtadi. Reis Xi Jinping Prezident Trump hukumatining Çavuşan yadro qurollar popozisini harbiy kuch bilan bir taraf qilishiga sukut qilishi mumkin. Lekin cho'qim bu yerda so'dalashidi. Hech bo'lmaganda Amerika tarafining tuvandikidek 3 masalaga javob qaytarishini talab qiladi. Jungoliklarning so'di sharti. Birinchi, Amerika Qo'shma Shtatlari Amerika Rossiya munosabati orqali Amerika Jungo munosabatiga besim ishlatmaslikni talab qilishi mumkin. Jungo buningdan bak ansiraydi. İkinci, Tayvan meselesinde Amerika tarafından bir Jungo siyasını davamlıq icra qilishini talab qilishi mumkin. Jungo taraf buningdan texam ansiraydi. Üçüncü, Amerika tarafından Amerika Kim Jong-unni yo'qotgandan keyin Jungo bilan hamkorlashib, Çavuşan hokimiyatini qayta qurishini, Jungo Kompartiyasi siyosiy hokimiyatining ta'siriga uchramaslikni kafolatga ega qilishini talab qilishi mumkin. Bu ishlar Jungo cho'qim ko'ngil biladigan ishlardir. Demak, Amerikaga 3 shart qo'ydi ekan Jungo. Amerikaga nisbatan aytgan o'tgan 20 yil mobaynida Çavuşanga qaratgan qattiq va yumshoq vositalarning hammasi ishlatilib bo'ldi. 135 million Amerika dollari Çavuşanga yordam berildi. Diplomatik tirishchanlik BDT bexatarlik komiteti Çavuşanni jazolash to'g'risida orqa-orqadan qarorlar e'lon qildi. Beijing tashabbus qilgan ol taraf suhbati mag'lubiyat bilan oxirlashdi. Harbiy kuch bilan ogohlantirish. Her yılda Koreya, Amerika birleşip harbiy manevr elib bordi. Lekin kishilar ko'rib yetdik ki, yumshoq vositami, qattiq vositami Çavuşanga kor qilmadi. Kim Jong-un yadro popuzi va tahdid selish yo'lida ketaverdi. Kim Jong-unni ala bugungi kuniga yetib kelganda endi Amerika, Koreya, Yaponiyaga nisbatan aytganda Kim Jong-unni yo'qotish va nuqtaliq tozalash birdan-bir tanlash yo'li bo'lib qoldi. Mushundaq bir payt Prezident Trumpning hukm qilishini kutmoqda. Agar qat'iy niyat keldigan bo'lsa, keskin zarba berib, Prezident Trump Kim Jong-unni bir taraf qilib, nuqtaliq oldi Çavuşanga yadro qurollari bazasini bir taraf qilsa, shunda qilgandala Prezident Trump butun dunyo bo'ylab tuhfa yaratgan bo'ladi. Millionlagan kishilarga g'amxo'rlik qilgan bo'ladi. Nomi tarixda mango qoladi deydi Kim Pokong apandi. Bazı ahvallar aşkarlaydı ki Prezident Trump'ның Rossiya bilan bo'lgan munosabatni qaytadan yaxshilash tirishchanligi yana bir qatam to'sqinlik uchrashi mumkin. Demek baş to'sqinlik uchirdi, yana bir qatam to'sqinlik uchrashi mumkin. Muddatsiz kechiktirish mumkin. Bundaq Jungo fursatdan foydalanib ketadi. Amerika bilan munosabat so'dilishning dahsiga texim yuqori ko'tarildi. Munosib holda Çavuşan masalasini harbiy ishlar bo'yicha hal qilishmi ta'sirga uchrash mumkin, deydi Kim Pokong apandi. Lekin to'sqinlik ko'paygan sari harakat irodasini ishga solishga to'g'ri keldi. Qatma-qat qo'rishav bo'lib tursimi, qiyinchilikni yengib Kim Jong-unni bir taraf qilish Prezident Trump hukumatidan kutamiz. Kim Jong-unni bir taraf qilishni Prezident Trump hukumatidan kutamiz. Prezident Trump odatdan tashqari odam bo'lishi kerak. Odam bo'lishi. Prezident Trump odatdan tashqari harakat qilishi, Prezident Trump odatdan tashqari ish qilishi va alohida vazifa oldida Prezident Trump alohida prezident bo'lishini umid qilamiz deydi Kim Pokong apandi.